Mana shunday qaraganda, mana ekshini ko'rib tursa, yomon опасный da shu. Xo'roz, индюк nimalarni ko'rsa, mana o'zi bilan o'zi urushib ketadi, mana ustidan chiqib ketadi. Qirchib tashlaydi, ko'raysizlar. Mana qo'lni qirchib tashlagan, ustidan ham chiqib ketgan. Hozir bu yerda ekan ozginasini. Mana ko'rasizlar, полный yo'qoldi. Shuncha itdan полный uch qator полировка uramiz, uch qator. Bunga uch qator полировка uriladi. Birinchisi mayda mana bu chiziqlari uchun, agar грубый bo'lsa, 2000 likdan ham chiqib, ustidan mana uch xil полировка bor. Birinchisi cheyali, ikkinchisi серый bo'ladi, uni yaltiroq beradi, uchinchisi qora bo'ladi. Полный qora bilan urib, hammana tez chiziq piziq qoldirmaydi. Endi mana shu yerda mana vakuumliq ishlari bor edi, kirib ketgandi, uni ham tuzatildi. Cho'tka tib taxlandi. Mana u namozni yo'qotib, iz pizini yo'qotamiz. Полный cho'tka tib chiqaramiz, xudo xohlasa. Hammasini oxirini ko'rsataman. O'sha yerga kirib ketgan edi, полный ichan tarafi. Uni chiqardik. Sizlarga videoni oxirida полный результат ni ko'rsatib o'tamiz. Ko'rib chiqinglar, neden yoldirab cho'tka chiqadi, xudo xohlasa. Mana shu eshikning teglaridan boradi, ular hammasidan bir qator yonib chiqdik. Mana ko'ringlar, sal tund. Hozir yonib chiqqandan keyin bir qator полировка dan keyin, в общем, cho'tka bo'ladi, xudo xohlasa. Uni ham ko'rsatib o'tamiz videoni oxirida. Kammiski bo'lsa taxlab, идеальный etib, xudo xohlasa, chiqarib beradi. Ne ko'rdingizlar? Shuni chiziqlari bo'ladi. Mayda ya. Индюк xo'rozlar yopishib, cho'kib net tashlagan. Ularni yo'qotdik. Hamma yeri tiniq bo'ldi. Pesherinde yine brom plonkasi bor. Olib tashlab, tozadan qo'yibmiz. Родной o'zi deb bo'ldi. Mana. Detallarni o'ziniki deb chiqardik. Miq bo'lib. Shunday xizmatlar kerak bo'lsa, kelaverasizlar. Telefon nomerini qoldiramiz teyinda. Ko'rasizlarmi? Yaldirashini. Oyna emas bu. Mashina краска sidan chiqib turibdi, chiroyli yarab. Ha, shularni ko'rsatdim. Shular tirnoq izi bo'lib yotyapti. Ebyonlari, mana полный shular tirnoq izi. Shular полный tirnoq izlari bo'lib yotadi, yo'qoldi yana. Четкий, мощный bo'ldi. Brondan o'ziga o'xshab chiqarganmiz mana. Cho'kish izlari bilinmaydi. Родной o'zi deb bo'lib chiqqan.